boshlaganda shu o'quv markazini ochishni boshlaganingizda qanaqa boshlagansiz noldan? Bitta xonadan boshlaganman, hech narsa emas. O'zim aslida yo'nalishim iqtisodlik, abituriyent tayyorlab bitta xonadan sekin olib chiqdim shu holatda. Hozirgi kunda o'z 5 ta filial hisobiga 4 mingdan ortiq o'quvchimiz bor. Men kelgan vaqtim mana. Ha, siz kelgandingiz. Ha, kelganmiz. Uf filialga kelganimiz, ha? Bundan har birtasi o'qilgan o'zimiz bolalar rasmlar hammasi. Qoyil ana qarang. Shartnomalarimiz bor, birinchi bilan aylik bilan shartnomalarimiz bor, ikkinchi chet universitetlar bilan shartnomalarimiz bor. Ular kelib bizda o'rganib, o'quvchilarga master klassini o'tib berishadi. Mana shu yerda qancha odam o'qiydi? Bu yerda o'zida hozirgi kunda shu 1600-1700 yo'q. Endi ochganimizga bu yerda 20 kun bo'ldi. Zo'r, sizdan chet elga borib o'qiyotgan, chet elda o'zini o'rnini topib ketgan yoshlar bormi yana? UKda, Buyuk Britaniyada zo'r. Juda ham zo'r, kreativ chiqdi. Endi bu yerda atalar joy qoldirdik. Bu yerda natija qilib ko'rsatganlarga o'quvchi matrasi ustidan nasib qilib olsa degan narsa. Qani aytiga ham qiziqish zo'rmi? Ha, qiziqish yaxshi. Sog' bo'ling. Qachon maktab ochasiz? Maktab 2026-yilga. Assalomu alaykum. Formalingiz yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamoa zo'r, energetik, sharp dedi. Zo'r. Chetdan kelganlarimiz. Men ham Stanfordga ikkinchi marta kelishim. Balkim boshqalar ham aytishi mumkin. Nimaga bizga hali birinchi marta kelmadi? Bu joyga ikkinchi marta kelishi deb. Endi bilmadim, chunki g'oyalar kuchli bo'lsa kerak sizlarga. Mana shu maqsad, niyat kuchli bo'lgani uchun Xudo taoloning o'zi ham bizani sizlarga yana uchrashtirdi. Bu kameralar, ha, bu xonadan kameralar. Xorijda o'qib kelib, O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin 1 million bolaga til o'rgatishni oldiga maqsad qilib qo'ygan. Juda katta mana shu jadid bobolarimiz yo'li. Sizlar ham hozir misol uchun shu Chortoq tumanining jadidlarisizlar-da, chunki o'zgartirmoqchisizlar. Nima bilan? Bilim bilan, ilm bilan.